Jon yetaydi boru. Ha, Kulpiddin tog'a, nima bo'ldi? Ano Barsani muxlislari ustimizdan kulaverib, "Qoch, Barsa kelyapti, qoch, Barsa kelyapti", debdi. Kulpiddin tog'a, ha, u Barsani o'yinchilari yosh bo'lsa, ular kechasi uxlamasa, "Qoch, ajina kelyapti" deb qo'rqitishganda, shuning uchun. Jinni. Yo'q, Kulpiddin tog'a, o'sha Barsani o'yinchilarini shu kichkina bolachalarga o'xshataman-da. Nimaga uni deyapsan? Kulpiddin tog'a, bitta katta odam borib ishtonni ko'tarib qo'ymasa, tushib ketaveradida. Ano nima edi? Rangli Barsamidi? Yo'q, Halol Madrid. Kimga jo'natishdi bilasizlar, a? Hey.